2007 yılda ishlab chiqarilgan, hurmatli obunachilar, Farg'ona mashina bozorida Jack minmoqchi bo'lgan akalarimiz bo'lsa, mana Jack avtomobili. 2006 yılda ishlab chiqarilgan, hurmatli obunachilar, Volkswagen minaman degan akalarimiz bo'lsa, mana tayyor g'urzavoy. 2014 yıl Changang minmoqchi bo'lgan akalarimiz bo'lsa, mana Changang qo'sh balonli bort uzunidan metallari bor edan aka. 85 yılda ishlab chiqarilgan. Mers so'ragan akalarimiz bo'lsa, mana 207 Mers. Aziz yurtdoshlar, sizlarga Migrant Auto o'z xizmatlarini taklif etadi. Sankt-Peterburg, Moskva, Krasnodar, Novosibirskdan Toshkent shahriga avtobus va mikroavtobus qatnovini yo'lga qo'ydi yoki Toshkentdan. Bizning nomerlar ekraningizda. Ishonchingiz uchun rahmat. 2012 yilda ishlab chiqarilgan. Bu qo'shimcha dugalar, mana ko'ryapsizlar, parsifigacha bor. Xullas, ikkovi juppaga sotilaveradi. Va'denisiz, mana bu yerda nimasi bor, buni pastkanda qilib turib, qo'yib, uzib qo'ysangiz ham bo'laveradi. Barchaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, albatta Farg'ona mashina bozoridamiz. Ford minaman, Volkswagen minaman degan akalarimiz bo'lsa, 6000-6500 ham Volkswagen minsangiz bo'ladi. Ford minmoqchi bo'lgan, Mers minmoqchi bo'lgan akalarimizga ana bunga o'xshagan bortli Merslar bor, Isuzu minmoqchi bo'lgan akalarimizga Isuzulardan ham syomka qildik. Xolos, hammasidan bor. Video oxirigacha ko'ramiz, like bosib kanalga birinchi o'rinda obuna qo'ysanglar, xudo xolasa videomiz juda injiq video bo'lgan. Savdo zo'r bo'lyapti bozorda. Bular soqoli buncha uzun. Rostanamizdanmikimi? Men senga har doim aytganman. Yaxshi mol yuzingga ser soqol. Tushunarlimi? Uzr bos. Xo'jayin, bularga rostanam molimiz kerakmi deyman? Men senga aytdim-ku, bizani mol bularga juda zarur deb. To'g'ri aytasiz. Bo'ri, ovora bo'lib kelsan-da. Qo'ng'iroq qilganingda shotirlarim Toshkentga olib borib berardi tovar. Ayu, sen bilan birinchi ishlashim. Ko'p gapirma. Soqqani olib surgan bo'tdan. Ayu, molni ko'rsat. Soqqani ko'rsat. Burgut. Mol haqiqiy. Sof savdo internet do'konida 150 xildan ko'p mahsulotlar mavjud. Semirtirish, ozdirish, soch chiqarish, oq dog'larning ketkizish, yijja degan dushmandan xalos bo'ling. Agarda bizni topishga qiynalsangiz, ekrandagi raqamlar sizning xizmatingizda. 2007 yilda ishlab chiqarilgan, hurmatli obunachilar, Farg'ona mashina bozorida Jack minmoqchi bo'lgan akalarimiz bo'lsa, mana ko'rsatasiz. Jack avtomobili. Qo'sh balonli, bort uzunligi qancha ekan? 162 327 deyapti. Qo'sh balonli. Mana ichkarilari. Endi mashinamizni bor holatini ko'rsatib o'tib ketaveramiz. Hamma yo'q o'ziniki mana. Ishqozlar bo'lsa, o'zi chipchi mehr berib, harakat qilaveradi, minaveradi mana. Arzonroq narxda. Ramalari butuning asosiysi. Mushoq balonlar. Ichkarilari, taglari, moslari yaxshi aka. Ramalar qo'shilgan, ikkitalik bu tostga bo'lgan. Shtob ichiga metan qo'ysa ham bo'ladi. Asalar kam aka bu? Asalar kada. Balonni yaqinda qo'ydingizmi? Ham yo'q, yangi. Yangi. O'zim uchun terilgan. Mashina terilgan. Motor rasxod yo'q aka? Yo'q. Nechta tonna oladi endi aka bu? 3 tonna bemalol yuk ko'taradi. Narxi qancha endi aka buni? 5800 dollar. Kami bor. Kelishtirib berasan. Qancha puli bor chiqsa ekan narxi sanayman degan. Nech pul bo'lsa ham chiqarsinmi? 4000 dollar. 4000 dollar. Narx 4000 dollar puli bor odam.
Çıkarsın mı? Bir var mısın? Bu oldu. 4000'i verdim de. Ha bu oldu bir 2.5-3.000 pulu var. Çiçekçe kutu verir lazım hiç olmasa? Dostu törmeyen ki veremem işte ben unutmadım. Törge vermediyiz mi? Yok. Hakem varyant koyanını hem sonra açtık. Ha. Telefon kılış olsun, keliş olursa kendi. 4.000-3.000 pulu var ha. Keliş olur. Ama yok, keliş uga bağlı o. Telefon numar? 93'lik 374 44 58 rakamiga qo'ng'iroqli so'ra. Qayerdiki aka bu? Qo'soydiki. Hozir shuni oladi, sararkan kuya ketdi. Nechta rasul qiladingiz? 6ta yengillikchi. 5 to'na podyomlarga bo'lsa 9ta yetib boradi. 9 tagacha ko'taraver. Rasul qilaveradi. Bo'ldi aka, bozorni bersin. Ha, yo'lga qarab. Hamma mashina ham endi yo'lga qarab. Nima bo'ladi? 8 yo'lda qaytaymiz. Xo'p. 2006 yılda işler çıkarırken, hürmetli abunatçılar Volkswagen minemen deyken kelerimiz bulsa bana tayyar gürze boy. Motor asfot yok ha ki? Motor kolatlar. Motor asfot ki yok. Hakim ne diler ya şey ki? Motor kılıngen mi ki? Kılınma gene. Şu aldı da yegen de ha? Hayra bak, bor mu yıkanık hemen? Radardan dikası da, no? Kansere işledi de ki ha? Yok, kansere işlemeydi mi? İşlemeydi mi? Yürgen, kança bunu? Yürgen'e hiç korsatma yaptı. Korsatma yaptı, Yürgen. Bu oldu. Yara çıka çaka çikolar var ki. Uzun mu ki ne kebe? Uzun ya ki de. Bu siz ne miyiz amaç ne ki? Fark yok ya mı yani boş ver. Ne nasıl? Fark yok abi öyle diyor. Ha. Buyurdu ha. Niye koşu bir amaç? Halası. Udar bu mega maşına geldi. Keltek yok. Şimdi çakalar var. Oldu da zor gide. Yükseliye alışkendi. Yükülü koyun oldu. Haa. Bakın açıladı ki. Haa başta. Yok yok açıladı ki ben. Asal ülkede mi ki bu? Asal ülkede. Asal ülkede hazır. Evet hem açıladı. Hayır. Ha, sandığı bu. Yaşırın sandığı yakın da. Külüç pülü bunlar savaşı iki kötü orada. Haması. Ne işe soru yapacak ki bunu? 7.5 dolar. Ki ama bu. Kaçak ilişte ki bunu? Hala en de açtığı bozor. Hala nak bu kadar yok. Birinci bozor bu ki. Ne işe pülü bir varamız yakın? Nak sen iman deyken adamı. Polisi 7. Münakamı yok. Ha, bir son kamı yok. 7.000 dolar bu ise. Satağımız. Telefon numarayız. 90'lik 300 01 23 rakamı çıkış soru. Variant var mı? Fakat nakke. Barter geçi. Barter geçi. Barter geçi. Kayırdaki maşını? Margulandı. Margulandı maşını. Sen hiç sonunda bası yapsak ya? Ya ben basmıyorum. Ben olup... Yük. Baskeniz yok. Ha, Frost'a satken hep çıkıverdiyiz. Satı ver ya. Şuna kayın. Bu oldu peki. Alakaya çıkışadı. Geliş var orası. Kudu kalası. Motor, motor garası tutmaydı o. Ortakça. Şimdi mağdacı ilişkiler var, elektrik ya, spirometre ilişkiler var. Spirometre ilişkiler var, kolos. Şu an arzor var diyorsun mu ki? Bu oldu ki. 2014 yıl. Çengen bin vakçı bugün akılarımız olsa bana. Çengen koş balolu, bortu uzunudan metalları var odan eken eke. Kaç yürgen bu eke? Burası 44 bin? Spirometre ilişkiler var. 99 tali mi motor? 99 tali motor. Bort uzunluğu? 3 metr metallari bor, qo'sh balonli mana. 3 metrlik mana tunkalari bor. E tunka qoplamagan ekan bunga aka. Qo'sh risol, qo'sh balon mana. Mana ramalariga qo'shilgan ekan mana, qo'shimcha. Tagiga ham qo'shilgan ekan, shtobi yuk bosganda qaylib ketmasligi uchun mana. O'zi ko'rinib turibdi. Minaman degan akalarimiz bo'lsa aloqaga chiqinglar, kelishtirib beradi. Buni bir tarafi bor. Starex motor qo'yib olsangiz ham bo'laveradi. Starex motor ham tushadi bunga. To'g'rimi aka?
Bu tarafdan görebiliriz aga. Hazır maşın her rast kötü yok mu bana aga? Tenti var mı bunun? Şu halat ha? Tenti ruhsat var, tenti yok lakin. 2 metane var. Kaç yürü yapıyor ki 2 metane? 400 yürüyordu. 400 kilometre yürüyordu. Dedi birisi 70-80 milyon dolar doladı ha? Ya hazır payette 65 milyon dolar gezdiler. Ha 2200 oku oluyor ha? Bu oldu. Ne iş bu narkı ki bunu? 8 bin ötü veriyoruz. 8 bin dolar. Şu veriyoruz narkını. Kaç akıl işte bozor? Bozor 6 bin. 6 bin kurdu. Hoşsa satamız. Nakbulga 6 yarım atrafı veriyoruz mu? Naq sanayım ben degenge? Kelishamiz. Kelishamiz ha, telefon qilishorsin. Telefon nomeringiz? 90lik. 832. 1497. 1497 raqamiga aloqa chiqib so'radi. Kelishilgan holatda sotamiz, xudo xolasa. Qayerdagi mashina? Marg'ilonda. Marg'ilonning mashinasi. Hozir umuman rasxod yo'q deyapsiz ha? Metani ko'yib ishni qilaveradi. Nechta tonna bosganmiz bunga? 3 tonnaga qiynalmaydi. 3 tonnaga qiynalmasdan yuraveradi. Endi 2,5 tonna bo'lsa yana ham yaxshi. Bo'ldi aka. Variant yo'q dedingiz. Endi kelishamiz. Variant qilib beraveramiz. 3000, 3,5 ming, 4 ming puli borga. Kelishilgan holatda endi narxini ham kelishasizlar, addenni qo'yib beraverasiz. Bo'ldi. Hurmatli obunachilar, aloqaga chiqinglar. Zudlik bilan mana sotiladi. Naqd pul bo'lsa 6,5 ming atrofida chiqib o'rasizlar ekan, plus-minus kelishib olasizlar. Bo'ldi aka. Bo'ldim aka. 85-yilda ishlab chiqarilgan. Mers so'ragan akalarimiz bo'lsa, mana 207 Mers. Ochinchi aka buni. Açılam. Metan stanovka bugün bana. Mekanike. 600 neçi motor aga? Bir? 601 ha? 601. Poliyi bugün. Kana aga hiç bir tarafa basmadın gerekçe. 85 yük bort tentli. Tent kemur saat var aga da rakamsız. 72 tot küçü yazıp koydu. Alimun, yani yengil nimalardan, borddan. Ramala qo'shilgan ekan, ha? Mustava chiqmaydi aka. Persepam tortar ekan u, endi persepda yo'lini bekitib qo'yasiz. Ha, buni olib tashlash kerak-a. Bo'ldi. Buni olib tashlasa, persepam tortsa bo'ladi. Metam bittami aka? Ikkita u yoqda ham bor-a. Nechtalik aka, obshi? Balonimi? Aha. 80. 160 talik. Qancha yuradi unda? Ha, o'lchalmagan, ha? Motor rasxod yo'q. Narx qancha endi aka? 6700 dollar. Kami bor. Kelishtiramiz, ha? Qancha qilishdi aka? Narx qilishyapti. Modelga borga yo'q. Narx puli bor, qancha puli borga berib yuboramiz. Narx sanayman deganga. 6 ga berib yuboramiz, ha? Qimmat emasmi? Kelishasiz, ha? Telefon nomeringiz? 33lik. 663 20-01 raqam chiqishaveradi. Qayerdagi mashina? Marg'ulondagi, ha? Bo'ldi. Xudo xolasa aloqaga chiqsa, kelishib olasiz. Ichib ketmay qolgan kutib beraveramizmi? Xo'p. 2012-yilda ishlab chiqarilgan. Bu zavod chiqmaymi aka bu yo qilingan bular? Ha, kirishkasi qilingan. Ha, kirishkasi. Kirishkasi qilingan. 20 bittalik-a bir yuzi. Mana Isuzu minmoqchi bo'lgan akalarimiz bo'lsa, Farg'ona mashina bozoridan Isuzular. Ularni ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Ular yaxshi. Metanda rusta kreshkasini qo'yib qo'yishgan ekan. Baribir ochish kerak ekan. Baribir ocha olmaymiz.
Qo'shimcha radiator qizib ketmasligi uchun pervonlarga chiqqanda yaxshi bo'ladi aka. Qancha yurgan ekan? 794. 794 ming yurgan. Ulug'lar ham yaxshi ekan. Nechta so'rayapsiz aka? 25 ming. 25 ming. Kami bor. Qanchaga ko'rdi? Nech pul qilishdi? Narx qilishdimi? Kelishasiz xullas, telefon nomeringiz? 90. 90lik? 838. 838. 34 30. 34 30 raqami chiqishaveradi. Ay, bu yo'qmi? Faqat minadi metalni kuyib-a. Bu nech kuba? Bu 19 kubami? 19 kubali. Zavodskoy-da endi bu, ha? 120 bitta ot kuchiga ega. Udar bo'lib, kalta yegan joylari yo'q. Toza. Barterga kelishalamizmi? Naq. Naq pulga qancha berib yuborasiz? Naqsan eman degan odam chiqib qolsa, 25 ming kami bor. Ha? 22 ga. Ha, 22 ga berganingiz yo'q. Qo'shilib sotamiz. Bo'ldi aka. Aloqa hech qachon kelish orasiz. Mana taglarini ham ko'rsatib qo'yik. Yo'q, och qo'y. Nechta yapdi endi ularda? Yetirsin. Abrar. Ha, persib ham bormi qo'shimcha? Spanlilargacha bor. Bo'ldi, yili nechchi buni? Yili nechchi? 16 ga 17. Hurmatli obunachilar. Sprinter minmoqchi bo'lgan akalarimiz bo'lsa, mana 651 metr. 651. Salarkada. Qo'shimcha dugalar, mana ko'ryapsizlar, persepigacha bor. Turi 64 ming yurgan ekan, ha? Holatlar. Ha, bu yoqdami aka spalingiz? Avtopilot, avtonom ishlaydi, mexanika. Mana. Irisol qo'shtirib qo'yilgan. Shuni olasiz-u, Rossiyaga haydavorasiz, yuk tashigani. Mana persepi bilan. Buni chiqarasiz, ham uzun. Qo'shimcha mana. Agar ko'kak menga sepsa, ko'kak sepsa bo'lar ekan. Xullas, ikkovi juppaga sotilaveradi. Va'dani yesangiz, mana bu yerda nimasi bor? Buni pastkanda qilib turib, qo'yib, uzib qo'ysangiz ham bo'laveradi. Bu tashqariga chiqaram aka mashina. Rossiya pastiga ketilaveradi. Ha, o'shaning uchun nima qilingan ekanda? Yuk tashilib, bu yer ham ochiladi. Pul topaman degan insonlar bo'lsa, aloqaga chiqsalaring, albatta. Rossiya pul topadigan mashina. Nima deysiz, ratsiyalargacha bor, ha? Yilini chiqib 2017 mi yili? 17 ekan yili mana. 600 Qancha so'rayapsizlar endi bunga aka? 27 so'rayapman. 27 persepa bilan. Adenni ham sotaveramizmi? Sotaveramiz. Xohlasa persepani olib qo'yib, adenni ham sotaveramiz. Adenni qancha o'zi? 24. 24 mashina ham o'zi tik ekanda aka. Kaltagi yo'q, udar yo'q mashinani. Hozir qancha qilishyapti aka? Endi persepa bilan olsa yana ham yaxshi bo'ladi, to'g'ri? Muzon yo'lga qatnaydigan bo'lsa, o'zi asosan shunaqaga mo'ljallanganda, aka. Bo'l, telefon nomeringiz? 90. 90lik? 937. 35. 66 raqamiga qo'ng'iroq qilishaveradi. Kelishtirib berasan, xudo xolasa. Qancha variantni beramiz? Qancha puli bor? Telefon qilishaversa, variantini kelishtirib berasan. Qayerdagi ekan mashina? Oltiariq. Oltiariqda mashinasi mana. Nechta tonna yukoladi endi ekov bo'lib aka? 2 tonnadan uzoq yo'lga 5 tonna, 4 tonna yuk bemalol ko'taraveradi. Rossiyalardan olib kelaveradi bemalol. Dokumenti bor.
Haliga chiqadigan dokumentlar bor? Hamma yo'q. Ha, mejdanotning dokumenti ham bor. Bo'ldi, kelishib olasiz bo'lmasa aka. Xudo xolasa. Motor rasxod, boshqa narsa rasxod qilmaydimi? Xo'p.